Hammaga assalomu alaykum. Bugun Melbet dasturidan ro'yxatdan o'tishni ko'rib chiqamiz. Menda hozir iPhone bo'lgani uchun AppSini скачать qilib registratsiya qila olmayman. Ссылка orqali registratsiya qilaman. Ikkalasi bir xil. Kanalimizdan AppSini скачать qilsangiz bo'ladi. Ссылка dan kirib ro'yxatdan o'tamiz. Kirganimizdan so'ng mana yerda registratsiya tugmasi bor. O'shani bosamiz. Keyin mana "В одной клейке" bor. U Melbetni programmasida ham xuddi shunday chiqaradi. Keyin bu yerdan O'zbekiston bo'lsa O'zbekiston. Qaysi valyutada o'ynasangiz shuni qo'yasiz. Promokod degan joyiga F777 yozamiz. Keyin bu yerdan bonuslarni ko'rsak bo'ladi. Kazino va Games o'yinlariga 215 million, 290 ta bepul spin, sport o'yinlariga 20 million. Bepul spini bo'lmaydi. Bizlar kazino va Games o'yinlariga qo'yamiz. Сохранить. И registratsiya tugmasini bosamiz. Kapchani to'ldirganimizdan so'ng o'zi ro'yxatdan o'tadi. Bizlarga o'zi akkaunt ochildi. Mana получить bonus o'zi kelib chiqadi. Depozit qilsangiz bonusni birdan beradi. Pastdan menyuga o'tamiz. O'tganimizdan so'ng bu bunda tushunarli. Bu sayt bo'lgani uchun o'shanga man odamchani tepada ko'rsatyapti. Sizlarda menyuga o'tasizlar, menyuda tepada odamchani ko'rsatadi. Bizlar odamchaga ustiga bosamiz. Keyin bu yerdan личные данные mana. И bu yerdan mana telefon nomeri olasak bo'ladi, ism familiyamizni yozishimiz kerak. Shunga o'xshash narsalar. Promokodimiz F777 kazino va Games o'yinlariga 215 million и bepul 290 ta spin beradi. Promokod F777.